Fire Gaming taqdim etadi. Salom obunachilar, sizlar bilan Fire Gaming. Bugun biz mana siz ko'rib turgan bankni o'maramiz. Ya'ni Honerdagi bankni. Xo'p, buning uchun bizga kerak bo'ladi mana bu soxta pullar va bir ikkita kilkalar va qop. Xo'p, hozir so'rab ko'ramiz. Agar bugun ishlamayotgan bo'lsa, juda ham yaxshi bo'ladi. Chunki ishlamayotgan paytda ishchilar yoki quruvchilar ketgan bo'lishi mumkin. Mayli, hozir ko'ramiz. Xo'p, va bu yerda quruqchilar bor ekan. Xo'p, salom quruqchilar. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, nima xizmat? Shu pullarimni bankka qo'ymoqchi edim, bo'ladimi? Yo'q, hozir dam olish kuni. Ertaga keling, ertaga kelsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat. Xo'p, salom quruqchilar va xayr quruqchilar. Xo'p. Ay, do'stlar, yaxshi ekan. Yaxshi, chunki bugun dam bo'lsa biz o'g'irlashimiz mumkin. Yaxshi. Xo'p. Unda hozir esa tun bo'lishini kutamiz. Tunda o'g'irlasak yaxshi. Bu ona tun ham bo'libdi-ku. Xo'p, mana bu kerakli narsalarni qo'limizga ushlab olamiz. Xo'p. Qani sekin astalik bilan yurishimiz shart. Xo'p. Ana u yerda do'stim aytdi, teshib qo'ydim, o'sha joyda ko'rishing mumkin, o'g'irla dedi. Ha, o'sha joyni rostdan ham teshib qo'yibdi, bu yaxshi bizga. Mana bu yerdan o'tirib olamiz. Xo'p, sekin, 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 sekin. Yaxshi. Xo'p, bu yerdan qanday chiqadi hamma? Xo'p, sekin chiqamiz. Nima, pullarni ko'pligidan qani? Bularni hammasini va hammasini olamiz. Xo'p, buni olgunimcha nima? Shuncha pul. Yaxshi, buni olamiz. Ha, shuni olsak yaxshi, hammasini solamiz. Xo'p, qani buni ham olamiz. O, pullarni ko'pligini. Pullarni ham solamiz. Endi men boyib ketdim. Ha, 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 ha. Xo'p. Bularni olib ketamkin yo mayli, mollarni ham olib olay. Yaxshi bo'ladi. Nima? Nima? To'xta, tomda kim bor? Hozir u bizni bilib qolishadi. Tez ketishimiz kerak. Bu yerdan qani qochdik. Yaxshi qochdik. Qoch. Men o'ylaymanki, ular men u yerda borligimni bilishmaydi. Chunki oyoqlarimga perchatka kiyib olgandim. Oyoqlarimga haligi belgi qoldirmaydigan. Ana uy ham endi menga kerak emas. Bu yerdan hozir do'stimga chaqiraman, kelaman deganda qayiqda keladi va biz ketamiz. Ha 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 ha.